Barchalarga assalomu alaykum do'stlar, yaxshimisiz? Sizlar har doimgidek Abbos Vlogsga do'stlar. Bugungi roligimiz Instagram akkaunt parolini qayta tiklash haqida bo'ladi. Juda ko'pchilik so'rayotgan video, chunki juda ko'pchilik mendan shunaqa narsalar aytadi. Instagram akkauntimdan chiqib ketib qoldim, qaytib kiraman desam, parol esimda yo'q va qanday kirsam bo'ladi? Iltimos yordam bering. Mana shunaqa do'stlar savollar. Bugun esa shu haqida men o'rgatib o'tib ketaman, qanday qilib akkaunt parolini tiklash haqida. Sizlar esa maksimal like bilan podpiskani bosib qo'yinglar. Barchaga rahmat. Biz 28 mingta bo'libmiz. 30 mingta uchun tezroq harakatda biz boshlab yuborganmiz. Faqat sizlarning qo'llaringiz bu narsa, chunki podpiska bossanglar 30 mingta bo'lamiz, обязательно. Demak, ko'p kutilmasdan videoni biz boshladik. Instagram kirganimizdan so'ng esa xuddi shunaqa o'ynovchilar hammada. Birinchi qatoriga usterda, ikkinchi qatoriga parol, lekin parol hech kimning esida yo'q bu videoni ko'rayotganlar. Shuning uchun bu yerda sizlar bu yerda parol unutdingizmi bo'lib bosib olasiz, ya'ni mana shu bo'limini. Bosib olganimizdan so'ng esa bizdan email yoki nomer so'raydi, ya'ni mana bu yerda so'rayapti. Email yoki username. Emailga agar emailga nomer o'sha akkaunt ulab qo'ygan bo'lsangiz, nechta akkaunt ulagan bo'lsangiz, o'sha akkauntlar chiqib keladi. Bu sizning yutug'ingiz bo'ladi. Yokida agar emailingiz esida bo'lmasa, yokida email ishonchingiz komil bo'lmasa, username'ni kiritib olasizlar. Bu yerda hozir men username'ni kiritib olaman akkauntimda. Xo'p, hamroh 81 82 va davom etishda bosaman. Bu mening username'im. Sizlar ham bu yerga username'ingizni kiritib olasizlar. Kiritib olganimizdan so'ng esa biz mobil telefon raqamingizni tasdiqlash uchun chaqiruv qilmoqlamiz. Bar kelmaydi-ku, anaqa telefon qilish juda ham qiyin bo'ladi. Va boshqa usul tanlab olamiz. Bu yerdan so'rayapti WhatsApp orqali kod havolasini olish, telefon chaqiruv orqali tasdiqlash. Endi bitta narsa, bu yerda sizlar обязательно bu akkauntda mana shunaqa bo'limi bo'ladi. Ya'ni qaysi akkaunt, mana shu akkauntga nomer, qaysi nomer ulangan, qaysi Gmail ulangan. Chunki akkaunt ochayotganda baribir bitta nomer yoki Gmaillab ochasizlar nomer akkauntni. Ana shu Gmail akkaunt ulangan akkauntlaringizga orqali sizlar qaytarib olasizlar o'shalar orqali. Agar Gmail bir xillarda misol uchun Gmail bo'ladi, Gmail orqali ochgan bo'ladi va Gmailga kod so'rayotgan bo'ladi mana shu yerda. Lekin Gmail bo'lmaydi. Bu chunki chiqib ketgan bo'ladi Gmaildan. Gmail ochishda ham ko'pchilik masalan xato narsa qiladi. Parolni xohlagan parolni qo'yib tashlaydi, esdan chiqib ketadi, bo'ldi shu bilan akkaunt esdan chiqdi, yo'q bo'lib ketdi o'sha. Bu degani mana shu kerak bo'ladi. Mana shunaqa vaqt mana shu kerak bo'lyapti. Masalan, kimlargadir qaytarib ola olmaysan Gmaillaringiz bo'lmasa, chunki Gmailingizga kod boradi. Shu tasdiqlash kodi orqali sizlar yokida havola beradi, parol o'zgartirish havola, o'sha orqali tasdiqlay olasizlar. Yokida nomer ham ko'pchilikda misol uchun o'chib ketgan bo'ladi nomeri yoki kuygan bo'ladi yoki mana shunaqa yoki ko'pchilik ehtimollar lekin nomeri o'zida bo'ladi. Shuning uchun masol uchun agar shu videoni ko'rayotgan bo'lsa, yangi akkaunt ochaman endi, bo'ldi akkauntim ketdi deb aytgani uchun bitta narsa to'g'ri qilasizlar. Nimaga? Endi shaxsiy ma'lumotlaringiz bo'lsa, endi bu yoq endi o'zlaringizga ayb bo'ladi. Misol uchun endi yangi akkaunt ochib yurg'izaman desanglar, bitta narsani aytib o'taman. Nomerlaringizga yoki Gmail ochinglar. Qaytada misol uchun hozir Gmailingiz bo'lsa, parol esda bo'lmasa, yo'q bo'ldi deb qayta Gmail ochingda. Qayta Gmail ochib, o'sha parolni bir yoqqa yozib qo'ying. Yoki screenshot qilib, bir Telegramingizga, havolangizga yoki profilingizga tashlab qo'ying bu parolni. Chunki juda ham kerak bo'ladi bu narsa. Yoki nomerni обязательно bitta qilib ishlatib yurish kerak. Yoki nomer ulab qo'ying yoki Gmail ulab qo'ying. Все, bu yerda men nomer ulab qo'yganman, bu yerda WhatsApp so'rayapti. Agar nomer ulab qo'ygan bo'lsanglar, обязательно WhatsAppdan ochib qo'yinglar, chunki WhatsAppga kod ehtimol borish ehtimoli juda ham katta bo'ladi. Telefon raqam orqali kod kelish juda ham past bo'ladi imkoniyati. Bir xil payt umuman kelmaydi, bir xil payt ishlab qoladi, bir xil payt kelmay qoladi. Xo'p, bu yerda men WhatsApp orqali tanlayman, menda nomer ulab qo'yganman. Bu akkauntimga Gmail ulamaganman, ancha katta ehtimol bilan, chunki Gmail so'ramayapti. Xo'p, hisobingizni tasdiqlang. WhatsApp orqali kod yuborildi. Mana WhatsAppdan qo'shib kod yuborildi. WhatsApp sekundda boradi kodi. Mana biz Hamra 85 logo ma'lumotlar qurilmangizda hozir zaxira saqlaymiz. Yo'q, hozir emas deb bosib olamiz. Mana akkauntimga o'sha avtomatik kirib ketdi. Mana. Endi bu yerda mendan so'rayapti, yangi parol yarating deyapti o'sha. Yangi parol kiriting deyapti. Bu yerda yangi parolda o'sha uchun nima kiritmoqchiman? Misol uchun bu yerda videoni pauza qilib o'zim yangi akkaunt, yangi parol kiritib davom etishda bosib qo'yaman. Yokida agar kiritmayman desanglar, WhatsAppim bor, bu yerda agar chiqib ketib qolsa akkauntimda WhatsApp orqali qaytarib tiklab olaman yoki nomeringga SMS kodi orqali tiklab olaman desanglar, tashlab ketishni bosasizlar. Bu yerda hech qanaqa qiyin joyi yo'q bu yerda. Juda ham oson. Sizlar shu narsani qilib qo'yinglar. Yangi akkaunt ochaysanmi, обязательно bu narsani qilib qo'yinglar. Nimaga? Chunki mana shunaqa vaziyat bo'lib qolyapti sizlarda.
Uchun alohida nomer akkaunt ochasizlar, alohida Gmail ochinglar bo'ldi. Gmailda yangi Gmail ochib parolni esdan qoladigan qilib qo'yinglar. Bir yoqqa yoki varaqqa yozib qo'yinglar. Xo'p, yana bitta narsa, endi agar menda bu narsalar imkoniyat yo'q, iltimos qaytarib olmoqchiman deyotganlar bo'lsa, buni yana bitta yo'llaringiz bor. Profilingiz rasmiga sizni o'zingizni rasmingizni qo'yib qo'ygan bo'lishingiz kerak. Ili postingizga ham o'zingizni rasmini qo'yib qo'ygan bo'lishingiz kerak yoki videoingiz. Katta ehtimol bilan rasm misol uchun o'sha orqali bo'lsa, sizlar Gmaillaringiz, ya'ni Instagram akkauntlaringizni qaytarish imkoniyatiga egasizlar. Shu orqali qaytarib olasizlar. Ya'ni profilingizga o'zingiz rasmingiz yoki postingizga o'zingiz rasmingiz bo'lishi kerak. Yuzingizga qanaqadir stiker yoki qanaqadir emotsiya qo'yish emas. Shunchaki o'zingiz rasmni shunday qo'yib chiqqan bo'lsangiz, sizlar qaytarib olish imkoniyatiga egasizlar. Qanday desanglar, buni imkoniyati hozir bor, ya'ni qayerda, ya'ni bu yerda akkaunt qo'yishni bosib olaman. Misol uchun bu yerda asosiy akkauntimni yozib ko'raman, misol uchun vlog. Parol nima edi endi? Parol bu ham parol esim yo'q, dashi chiqib ketib qolgan. Xo'p, bu yerda mana username. Xo'p, Abbos vlog. Mana akkauntlarni yozganingizdan so'ng mana bu yerda sizdan so'raydi. Ya'ni nomeringizga yoki qanaqadir unga kod yuborayotgan deydi. Yo'q, bu yerda bari sizlar bilmaysizlar. Masalan, imkoniyat bo'lmaydi mana shu ikkalasidan bittasi bo'lsa ham. Bu yerda endi kira olmayapsizlar bo'lsasizlar, bu yerda boshqa hisobga kira olmayapsiz bularga endi deyotgan bo'lsasizlar va bu yerdan sizlarga center help o'tkazib beradi. Ya'ni bu yerda hozir menga vobshe boshqa narsa o'tkazib yubordi. Mana qaranglar. Ko'rib tursa mana Gmailim chiqib kelyapti, nomerim chiqib kelyapti va endi WhatsApp bilan oddiy nomerim kod chiqib kelyapti va endi qaranglar, mana bu 4-qator ko'rasizlarmi? Taki video selfie. Ana shu bo'lim orqali sizlar qaytara olasiz akkauntlaringizni. Mana shu 4-bo'lim orqali. Bu yerda hozir men kiritgan bilan selfie so'raydi. Men hozir yuzimni ko'rsatib o'tiribman. Men kiritib bo'lgan akkauntimni. Mana ko'rishingiz mumkin. Birinchi email adresingizni kiritasizlar va selfie kiritasizlar. Sizni yuzingizni skaner qiladi. O'shandan keyin 1-2 soatda agar akkauntingiz haqiqatan o'zingizning rasmingizga tegishli bo'lsa, misol uchun rasmingiz postiga yuzingiz to'g'ri kelsa, siz akkauntlaringizni avtomatik qaytarib beradi va ochib beradi akkauntlaringizni, shunchaki ochib beradi va parolni boyagi chiqqan parolni o'zgartirish bo'yicha sizlarga imkoniyat ochib beradi. Mana shu orqali sizlar qaytarib olasizlar. Yo'llaringiz shu. Bu haqida agar shu haqida bitta video chiqarib bering, shu haqida ham bitta mening bir akkauntlarim bor, o'zim yuzimni qo'yib postimni akkauntim, o'shani orqali qaytarib ko'rsatib o'tishim mumkin. Agar mana shu video ming like bo'lsa, yoki o'zlaringiz ham qaytarib olsanglar bo'ladi. Mana shunaqa ko'p gap qildim, endi ko'pchilikka yoqmaydi mana shunaqa gaplar. Aka ko'p gapirar ekansiz, mana qo'llar ekansiz. Bu ko'p gapirishni katta foyda beradi. Misol uchun hammasini bo'lmani tushuntirib o'tib ketyapman, sizlar shunaqa negativ yozilgan uchun kamroq gapirib, ko'proq tushuntirib o'tib ket, tezroq tushuntirib o'tib ket deyotganlar bu. Men farqi yo'q, tezroq tushuntirib o'tib ketaman, boshqalarga o'xshab misol yutga tushunmay qolasizlar. Men sizlarga misol uchun обязательно yog'idan kirib, buyog'idan chiqib, men sizlarga mana shunaqa ma'lumotlar berib o'tib ketdim do'stlar. Bugungi video shundan iborat edi. Video yoqqansa videomizga maksimal like bosib qo'yinglar va kanalimizga yangi bo'lsangiz, albatta obuna tugmasini bosib qo'yishni unutmanglar. Chunki sizlar qidirgan barcha o'rtoqlarga foydali va content makerda bizning kanalni topishingiz mumkin. Chunki kanalimizda videolar ko'payib bermoqda va har xil yo'nalishda foydali va content maker videolar ham ko'payishda davom etmoqda. Sizlar bilan yaqinda Abbos vlogs bo'ldi. Keyingi videolarcha ko'rishguncha xayr do'stlar.